Axborot dasturi devam etadi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida e'lon qilingan dolzarb 40 kunlik davomida kamida 10 million dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini bepul tarqatish ko'zda tutilgan. Qashqadaryo viloyatida tadbir doirasida 16 million dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlari, 25 million dona terak va tol qalamchalari ekish rejalashtirilgan. Mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan hamkorlikda o'tkazilgan ko'chat ekish tadbirlarida qariyb 300 ming dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlari hamda 8 millionga yaqin terak va tol qalamchalari mahalla va tashkilotlarga bepul yetkazib berildi. Yashab turgan maskanimizni yashil makonga aylantiramiz. Bugun har bir fuqaroning ko'nglida ana shu ezgu niyat bor. Ta'kidlash joizki, o'tgan yilning kuz oylarida 7,5 million dona ko'chat ekilgan bo'lsa, joriy yilning ayni shu kunigacha 6 million 772 ming dona daraxt va bo'ta ko'chatlari o'tkazildi. Mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi hamda viloyat hokimligi tomonidan dolzarb 40 kunlik doirasida Qarshi shahrida o'tkazilgan daraxt ekish aksiyasida ezgu niyatli kishilar, yoshlar katta ko'tarinkilik bilan ishtirok etishdi. Muhtaram prezidentimiz aynan mana shu terak tol qalamchalarini mahallalarda ekish işte topshiriq berdilar ki mana shu terak tol qalamchalari kelgusida yog'och bo'ladi va qurilishda foydalanish mumkin. Sug'orish tizimiga alohida e'tibor qaratyapmiz. Yo'l chekkalarida ekkan daraxtlarimizni tomchilatib sug'orish, boshqa suv bormaydigan joylarga ariq, kanallar orqali sug'orish tizimini yo'lga qo'yyapmiz. Ayniqsa tol va terakning turli eroziyalarning oldini olish, qurilishbob yog'och materiallar tayyorlashda o'rni beqiyos. Bu aksiya davomida alohida ta'kidlandi. Qarshi shahar hokimligi tomonidan olib kelingan 200 ming dona mevali va manzarali ko'chatlar hamda 1 millionga yaqin terak va tol navdalari mavjud 64 ta mahallaga yetkazib berildi. Yuqori ko'tarinkilik va tashabbuskorlik bilan boshlangan tadbir mahallalarda ko'chat va qalamchalarni ekish ishlari bilan davom etdi. Jumladan Aral mahallasiga shu kuni 3 mingta terak va tol qalamchalari hamda 5 ming dona mevali va manzarali daraxt va gul ko'chatlari o'tkazildi. Hozirgi vaqtda mana shu ekilgan daraxtlar, qalamchalarni parvarishlash vaqti keldi. Bir xil daraxtlarimiz shu yil ekilgan daraxtlar payvand qilingan gulladi ham. Buni 2 yil parvarish qilsak, bu vaqtida suvini bersak, tagini yumshatsak, dorilar bilan dorilasak, bu daraxtlarimiz kelgusida yaxshi meva beradi. Terak qalamchalar ekkanmiz, ariq yaqasida suv mo'l bo'ladigan joyga ekkanmiz. Bu yil ekkan terakchilarimizni kelasi yil, 1 yil, 2 yildan keyin olib bemalol boshqa joylarga ko'chirib o'tkazishimiz mumkin. Shahrisabz shahrida ham dolzarb 40 kunlik doirasida ko'chat ekish bo'yicha ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Unda Shahrisabz shahri, Yakkabog', Kitob va Shahrisabz tumanlari vakillari ishtirok etishdi. Seminarda yashab turgan manzilni, mahallalarni yashil makonga aylantirish, ko'chatlarni parvarishlash, tomchilatib sug'orish tizimini yo'lga qo'yish, tol va teraklarni har bir mahallaning daromad manbayiga aylantirish xususida fikr-mulohazalar bildirildi. Mana shuni tepasida bitta kurtak bor. Shu kurtak qolib, qolganini pastga ko'madigan bo'lsak, pastdagi qolgan kurtaklar hammasi tomirga aylanadi. Tomir ko'p bo'ladigan bo'lsa, yerdan ko'proq quvvat oladi, buni amali yana ham tezlashadi. Amali bitta kurtakdan chiqqan bitta novda o'zi bo'ladi. Buni ekib qo'yish bilan uni ko'chat bo'ldi deb bo'lmaydi. Ekkandan keyin har bitta chiqargan barkni qo'ltig'idan shoq chiqadi. Sal o'sha shoqni putab turish kerak. Imkon qiladigan bo'lsangiz 1 gektarga eking. Daromadi shu mahallaning daromadiga aylanadi. Bir dona ko'chat hozir 100 so'mga, uzoq borsa 200 so'mga boryapti. Bugun buni tezlashtirib ekib qolib, keyingi yilga boradigan bo'lsa, 2000 so'mda o'z-o'zidan 10 barobar ko'tariladi. 3 yildan keyin daraxt bo'lib yetishadi-da, bu 15 ming 20 ming so'mga yoki 5 yildan keyin 50 ming so'mga boradi bir dona qalamchani o'zi. Viloyatdagi o'rmon xo'jaliklari tomonidan joriy yilda 20 million tub terak qalamchalarini tayyorlab berish rejalashtirilgan. Ayni vaqtgacha 5 million dona terak novdalari mahalla va tashkilotlarga yetkazib berildi. Faqat mehnatni talab qiladi, o'z vaqtida ekish kerak va suvini doimiy qarab turish kerak. Shunda ozgina joy bor edi, har xilidan ekkanmiz, nihoyatda katta mablag' olganmiz. O'qituvchi sifatida murojaat qilaman-da endi. Ekish kerak, bundan katta daromad keladi bu.
itibarli jihati har bir hududning iqlimiga mos kam suv talab qiladigan ko'chatlarni tanlab, ularni yetarli miqdorda yetishtirish uchun ayrim mahallalarda ham ko'chatxonalar tashkil etilgan. Misol uchun Kitob tumanidagi Iskana mahallasida Shamshod oq teragi yetishtirilmoqda. Ushbu daraxt joy tanlamasligi, tez rivojlanishi 2-3 yilda mahsulot tayyor bo'lishi bilan ajralib turadi. Ayni vaqtda mahallada 4000 donadan ortiq tayyor qalamchalar, 100 mingga yaqin terak bor. Seminarda ushbu mahalladagi tajribani ommalashtirish ta'kidlandi. Shamshod teragini olib borib ekib beryapmiz. Hozirgi kunga 100 mingta ekdik, 4,5 mingta aholiga tarqatdik. Mahallamizda o'ziga 8 sotik yerimiz bor. Her sotiga 450'den ekyapmiz. Mana shunda eng sifatli yog'och tayyorlanyapti. Xalqimizga ham manzur bo'lyapti. Seminar davomida tajribali bog'bonlar mutaxassislar tomonidan ko'chat ekish, parvarish qilish, sug'orish va boshqa agrotexnik tadbirlar batafsil tushuntirildi. Shu kuni viloyatdagi barcha mahallalarga ommaviy ravishda terak va tol qalamchalari hamda mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Bu muhim tadbirda nuroniy otaxonlar, onaxonlar bosh-qosh bo'lishdi. Mahalla raislari, hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari hamjihatlikda o'z hududlarining obodligi uchun mehnat qilishdi.